Ə, şubbu halıfən isə ştrak edəyənlə mənalar nəvər ayətlərini müstaqil oxub çıxırsınız və kin səhifələr isə ştlikə verilmiş səhifələr bu bevasita olar. Bunun hamı qaldırıb turamıq biz mana bu el-kəlam səhifəsində davam edərik. Hop, bir ətadribul avval təbadilə al-hiwar məzəmlik kimi misal. Demək, səvaq durubdu. bittasida sakkiz soat ikkinchisida yetti soat demak ikkala ishtirokchi tolib bir biridan so'rash kerak biri nechi soat ishlaysan desa birinchi soatni aytadi o'zingchi desa sherigi ikkinchi soatni aytishligi kerako'zing nechi soat islaysanapi shu tariqa mana bu har bir soatlarni mustaqil ravishda almashtirib qo'yib chiqasiz demak bu yerda yani e'tibor qilamiz mana bu bo'yalgan qismi demak uni ish vaqti mana shu masalan to'qqizdan o'n ikkigacha bo'lgan bo'yalgan qismi demak uni ish ora vaqti demak u uch soat ishlarekan shunga ko'ra javob beramiz uch soat ishlayman yoki to'rt soat ishlayman degan javoblarni to'g'ri tanlaymiz mustaqil ravishda har bir rasmga ko'ra صحبتنا توزش كاركة قامس كينج تدريب تبادل الحوار مع زميلك خب بيرد ديميك اه اقش جاية وان ما نقش لك يوزل اين تدرسو ادرسو في كل يضي الطيب ماذا ستعمل بعد الدراس اه سأعمل طبيبا ان شاء الله ها ديميك كسب بول ايجار لك ديم حاضر قير دو قيب سان ديبت ديبيوت فاكولتيت ده keyin kim bo'lib ishlaysan desa shifokor bo'lib degan javobni qilyapti demak har bir rasmni ostida o'qish joyi va bundan keyin u ega bo'ladigan kasb yozilgan shunga ko'ra savol javobni mustaqil qilamiz misol uchun birinchi rasmga mana shu tariqa har bir rasmga o'ziz savol va o'zingiz javob berib chiqsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi esda qolishga oson bo'ladi keyingi sahifa tabadilisa mazamilik maazumalaikdemak sismdoshlaringiz bilan savol javob qiling deyapti savolga e'tibor qilamiz ayna tadrusu anta bitta savol takrorlanadi har bir javob tolib mana bulardan foydalanib javob beradi demak mana bu katakchalar ichida fakultetni nomlari yozilgan shularni navbatdan har bir sinfdoshlari talblar aytib chiqishligi kerak bo'ladi kuliai tamriz mana shu yerda o'qiyman degan javobni aytib chiqishligi kerak keyingi rasmda ham ant, nimani o'qiysan desa yana bu yerda qator javoblar turibdi mana shulardan o'qiyman yanitbi bitta ana shu nima fanni ya'ni nima qaysi kasb egasi bo'lsa qaysi shunga taalluqli u o'qiyotgan ilm haqida yozilyapti keyingisida ham shu tariqa bitta savolni har bir sinfdoshga qaytariladi ya'ni kim bo'lib ishlaysan bu yerda mana shunga ko'ra javoblarga imkon bo'lgan o'zi javob beradi keyingisida ham shu tariqa qayerda ishlaysan degan savolga endi mana bu maskanlarda toliblar oto'gri aytib chiqishligi kerak bo'ladi mana bu yerda hatto raqamlargacha raqamlab qo'ygan birinchi tolib ikkinchi tolib uchinchi tolib deb mana bu yerda o'n bitta tolibga javob yozilgan ya'ni har biri shuni aytib chiqishligi kerak bo'ladi qayerda ishlashligini T -shu t o shu tariqa o'zimiz savol berib har bir tolib nomidan o'zimiz javob berib o'qib chiqamiz mustaqil ravishda keyingi sahifa ho'p bu yerdademak mana bu suratga ko'ra nima qiling ibora tuzib aytib bering deyapti bu yerda demak suratni ostida abtib al tobiib al mustashfa س ساعات. طرحتش من يقرأ. سأزِينك ذا أميزنا. نماقلاسش شنو؟ إنكِ بيربيس. يعني درستو طب تبيات نقدم في كلية الطبي طبيات فكلية تدا. وأعمل الآن طبيبا في المستشفى ما حضرت كسر حنا دشفاك وربل بيشليمن. أعمل في اليوم ثمانية ساعات وأنا أحب عملي. xuddi shu tariqa demak tibbiyotni moziyda o'qidim tibbiyot fakultetida o'qidim hozir ishlayapman mancha soat ishlayman va kasbimni yaxshi ko'raman de mana bu har bir rasmlarni ostidagi izohlarga ko'ra o'zingiz nima qilasiz shu rasmdagi shaxs sifatida gapirasiz misol uchun mana bu muhandis nomidan gapiramiz Darostu fi وأعمل الآن في الشركة أعمل في اليوم سبع ساعات وأنا أحب عملي حرب الرسم إيقاظ قلوب شو طريقة إيصاح بيرب شو قصص مصدقى رسوملار. رسول الله أجيب عن الأسئلة التالية سوالك جواب برينديابت ماذا تعمل؟ أين تعمل؟ هل أنت طبيب؟ كم ساعة تعمل في اليوم؟ shularga ko'ra o'zingizdan kelib chiqqan holda javob berasiz savollar murakkab emas demak kim bo'lib ishlaysan qayerda ishlaysan shifokormisan nechi soat ishlaysan ishingni yaxshi ko'rasanmi qayerda o'qiyapsan nimani o'qiyapsan mana shularga o'zingizdan kelib chiqib javob berishga harakat qilasiz ho'p keyingi sahifalar demak al qiroa bu yerda o'qib فرق مقليات كان كلمة نطبش ليك مسكري بطريقة سخيفة لا نعرفها طول رمز ديما بو سخيفة لا مستقبل طول رمز كينج سيل بين السؤال والجواب سؤالنا صور قبل سوال ما نوصل جواب لا تستعشر كامل كم ساعات كم ساعات تعمل في اليوم أعمل خمس ساعات في اليوم هل لك صديق نعم لي صديق أين تعمل؟ أعمل في الشركة، ماذا تعملين؟ أعمل طبيبة، هل تحبين عملك-عملك؟ نعم أعمل أحب عملي، أوكي إن كدا راسم بيرو ليابتا شو راسم مناسب؟ مناصب؟ معنتها دي تشترين ليابتا، جميل مصار شنبرا جمعة محمود المهندس يعمل في شركة كبيرة. محمود يذهب إلى الشركة بالحافلة ويعمل سبع ساعات في اليوم ويحب عمله. دميك محمود إنجنيير كتا شركة تيش ليدا وهو شركة تي أفتوبز برادا وهو يت صوت إيش ليدا بركندا وهو إيشنا كسبنا يشكر هذا. دميك هو من أبو جيم حرف ناصر يقول شنجر اسمه تعلق لي ما تاني كلينج شنديك شنجر تشتري keyingida ahmadi tobib deyapti matnni boshida qolganini o'zingiz mustaqil o'qiysiz va tarjima qilasiz bu demak birinchi rasmga taalluqli matn bo'lyapti va uchinchi matn esa ikkinchi rasmga taalluqli matnni mustaqil o'qib tarjima qilasiz keyingida ham shu tariqa matn berilgan va mana shu matndan quyida berilgan savollarga javob topishlik kerak bo'ladi buni ham matn avvalgi suhbatlarga va lug'atlarga bog'liq matn bo'lganligi uchun buni ham o'zingizga mustaqil qoldiramiz ya'ni bu yerda yangi so'z yo'q o'zingiz faqat lug'atni mustahkamlash va tilni tilga arab tiliga moslashtirishlik uchun matnni o'qishlikka o'qishlikka befarq bo'lmang ya'ni til shu bilan nima bo'ladi moslashadi mana shu kalimalarga shuning uchun mana bunday bu tariqa matnlarni erikmasdan o'qib chiqib va savollarga mana shu matnni ichidan javoblarni topishlikka e'tibor qilamiz va bu sahifalarni mustaqil bajaramiz chunki matnlar juda judayam yengil va savollarga javob topish qiyin emas ho'p keyingi sahifalarda endi bu yozuvga imloga berilgan vazifalar bo'lyapti demak bularni كورب تقاس من البرين آه السداء ديميك سل بين الحروف اللي تصبح كلمات كما في المثال لما <applause> حرف لقطار بيرلجان برين السداء بنا تشترين ديابت برسوس حاصل بصن ديابت مثال عشان برين جلال طافا لام بيرلجت شنو نتو ساشتر سيك تفلون سوزا حاصل بولا ده كينس يدرسو كينس يعملو كينس يضعو كينس طيارو handasa demak bu yerda tartibi o'zgarmagan holda berilgandi va lekin keyingi rasmda keyingi mashqda harflar berilgan va tartibi ozroq o'zgartirilgan siz uni to'g'rilab bir so'zni hosil qilishingiz kerak bo'ladi demak qaraymiz bu yerda sodaya labga turibdi bundan nima so'z hosil qilish mumkin soydali keyingisi

bomir yoki boshqa so'zlarni ham o'zingiz albatta tartibini o'zgartirib hosil qilishingiz mumkin lekin mana shu harflarni ishtirokida hop keyingi rasmda deyapti demak birinchi rasm bu tifl, bola ekanligini tushundik keyingi rasm bu uchuvchi mana bu so'zlarni qatoridan uchuvchi degan so'zni topishimiz kerak bu qani toyyar mana shu rasmni ostiga yozar yozarkanmiz keyingi rasm bu uh, mumarrid so'zni topib yozamiz keyingisi soydali ha bu yerda hmm, soydali ketdi bu esa sharika mustashfa mal ishlayapti va atfal shu mana shu rasmni ostiga berilgan munosib so'zlarni qo'yib chiqamiz keyingi sahifada silbaynino to'g'ri bo'lishi uchun to'g'ri bo'ladigan qilib ikkala so'zni tutashtiring deyapti hayyabina أم القرى ثلاث وجبات شهر رمضان اليوم يوم الدراسي كين صحيفة ديسة رتب الكلمات كلمة لن ترتب لين لتصبح جملة جملة وربورش كما في المثال demek amau al mustashfa fi degan tartibsiz holatini tartiblaganda amau fil mustashfa chiqdi endi amali uhibbu ana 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 uhibbu amali adrusu tibba shu tariqa tartiblab o'nlab yozar ekanmiz keyingisini esa ko'chiring deyapti so'zni mana bu yerda esa g'orib kalimani o'chirish kerak bo'lyapti o'chirarkanmiz keyingida esa mana bu rasmlardan munosibini mana bu yerga qo'yishligimiz kerak bo'ladi taras as demak rasmda tibbiyot fakultetini rasmi turibdi shunda so'zni o'rniga rasm berilgan biz buni so'z holatiga qilib mana bu bo'sh joyga yozishimiz kerak lada tiflun vahiun meni akam arab saudiya havo yo'llarida uchuvchi deyapti sodiqi mumarrid mustashfa ibrohim fi sodaliyun mi degan holatda bu sahifalarni to'ldirar kanmiz hop tugatib qo'ya qolamiz keyingisida d صح على جملة المتطابقة ثم <تصمح> اكتبها في في الفراغات ماذا يعمل؟ الجملة ماذا تعمل؟ ماذا يعمل؟ ماذا أعمل to'g'ri bu yerda mana maza tamalu kim bo'lib ishlaysan to'g'risi shu shuni belgilaymizda shunga mana bu yerga nima qilamiz yozib qo'yarkanmiz nam li atfal ha hop demak yuqorida maza tamalu berilgan xuddi shuni misolini quyidan topib mana bu yerga ko'chiring deyapti bu yerda esa namia degan kalima berilib jumla berilibdida siz buni mana bu safdan topishligingiz kerak qaysi safda bu xuddi shu to'g'ri kelyapti ya'ni naamli afa bu uchinchi jumlaga to'g'ri keladi shu uchinchi jumlaga demak belgini qo'yar qo'yarekanmiz yuqorida esa maza tamalda to'rtinchi jumlaga to'g'ri degan birgin, belgini ekanmiz bunda esa tutashtiramiz ya'ni e, so'zni ikkiga bo'lib qo'yilgan bundan bitta tutashtirib bo'g'imlarni tutashtirib so'z hosil qilamiz misol uchun alt fa tam ri shari kah